السلام الوقت عليكم ديال ورحمة الله. فاروق أش دوما مسراد؟ جابر. كان تم يبصر ما؟ وعليكم السلام ورحمة وعليكم الله. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. جاب أش مسراد دوما؟ كبر بيور مسائل حاضر بيت جاب قلت ده وش جاب تور استمان ده سوال تور بقال ده خلاص هلا خدنا يتيبتي كي خليفة أنا أورنا تشن الله بيور جان ده يبتدى يعني بيور جان ده جانا الأمر تفيد الوجوب ده جان أصول ده قايدة بار yani halifeni ornatış vacip farz diyepti. Bana hazır Faruk biraderimizden farz-ı kifaya diyepti. Çünkü delil var mı Kur'an'da mı, hadiste mi? Halifeni ornatış farzligiga hazır yo'q narsani lavozimul qavul degan narsa bor-da. Bir narsadan kelib chiqqan ma'noni farz qilib olish degan. Salohiddin siz bizga Qur'ondan yoki hadisdan ochiq-oydin sarohatan mutawatir dalilga ega farzga ifoda qiladigan biror dona dalil keltira olasizmi xalifani o'rnatish vojibligiga ya'ni buyruqni. Xo'p, bu masalani hozir men savol berdim mana Farruh akaga. Bu farz kifoya deyapti. Masalan, u yerda ketdim. Men hozir bir narsa da'vo qilmadim. Yo'q, da'vo qilmadim. To'g'ri gapiryaptimi? To'g'ri gapiryapti. Farz kifoya hatto bu Farruh akaga noto'g'ri gapiryapti. Mana shuni noto'g'ri gapiryapman deb qo'yasin. Ikkinchi masalaga o'tamiz. Yo'q, uni mayli, uni to'g'ri gapiryapman deya bo'ladi. Farz kifoya dedi. Farz kifoya degan farz kifoya emas deb qo'ysin-da. Muammo emas. Muammo emas, muammo emas. Men adashishim mumkin, adashishim tan olaman. Bo'ldi, mana endi sizga so'rayman. Adashdingizmi? Ha, adashdi. Xo'p, endi sizga savol qildim. Butun boshli bahsni shuni ustiga quryapsiz. Sultonni o'rnatish vojib, xalifani o'rnatish vojib. Demak, islom shariati bo'lmayapti, bo'ynida bay'ati bo'lmagan johiliyat o'limida, hozir johiliyat davri, demak sultonni o'rnatish vojibmi? Qur'on Alloh buyurgan, shuni biz o'rnatishimiz kerak. Rasululloh usvatu hasana degan Qur'on, o'sha kishi davlat o'rnatib bergan. Bularning hammasi bitta gapga boradi. Xalifani o'rnatish farz. Siz farzi ayin deb bilasiz, hammamiz o'rnatamiz, qoziga shart emas, ahli zikrga shart emas, hammamizga degan da'voni qilyapsiz. Bu sal yengillataman deb Farruh yo farzi kifoya buni ahli hal qiladi deyapti. Bu ijtihodiy gap. Farruhni gapi ijtihodiy gapni bir ya'ni tarafi xolos. Ya'ni Farruhni gapini to'g'rilasa bo'ladi. Lekin bizga Alloh farz qilmagan narsani bir odam kelib mana shu farz desa o'zi din to'qiyotgan bo'ladi. Alloh taolo Moida surasida "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" degan. Alloh nozil qilgan narsadan boshqa narsa bilan hukm qilgan odam kofir bo'ladi ular. Nimaga? Alloh farz demagan narsani farz deyotgan bo'ladi. Alloh halol degan narsani harom deyotgan bo'ladi. Alloh mu'min degan odamni kofir deyotgan bo'ladi. Shuning uchun siz shuncha bahs qildingiz, bahsingizni fundamentida sultonni xalifani o'rnatish farz degan da'vo turibdi. Bitta oyat keltirib bering yoki bitta mutawatir hadis keltirib bering payg'ambar alayhissalom davlat qurish farz degan hadislarni. To'g'rimi aka? Men oldingi gapiryapti endi. Men farz deyapman ekan. Xo'p, men bunday deb aytardim. Alloh taolo Qur'oni Karimda Moida surasining 49-oyatida bunday deyapti. Ey Muhammad, ular o'rtasida Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qiling, ularning havoyi narsalariga ergashmang. Va Alloh sizga nozil qilgan hukmlarning ayrimlaridan sizni burib fitnaga solib qo'yishlardan ehtiyot bo'ling, deyapti. Mana u ish payg'ambarga xitob, modomiki un payg'ambarga iqsomga xos emas ekan, bu mo'min ummatga ham umum, ummatga ham tegishli. Yana bitta oyat aytyapti. Yo, shu oyatni o'zini keltiring. Qaysi salaf shuni davlat qurish farzligiga dalil qilgan? Hazrati Umar aytganlarmi, Hazrati Abu Hanifa aytganlarmi, Hammod aytganmi, kim aytgan shu gapni? Salafdan kim aytgan? Abdulloh ibn Muborak aytganmi, Zuhriy aytganmi, kim? Mana shu oyat xalifa o'rnatish farzligiga dalil, mana sarohatan bundoq, dalolatan bundoq deb. Sizni shaxsiy fikringizga biz ergasha olmaymiz-da. Siz havoi nafsingizda tushungan narsani oyat
keltirib, havoi nafsingiz bilan uni buryapsiz. Qur'onning oyatiga aynan siz tushyapsiz. Bizga ochiq dalil kerak. Ummat bo'ynida, zimmasida farz bo'lgan narsani Qur'ondan ochiq dalil kerak. Siz ehtimol tushunmagan narsangizni biz qabul qilmaymiz. Chunki din sizga xoslanmagan. Siz vahiy da'vosini ham qila olmaysiz. Ulamolar ijtihodidan dalil keltirmasangiz, yakka odamning gapini shoz deymiz biz. Tashavoramiz. Shu oyat 49-chi, Moida surasi 49. Arabchasini o'qing, tafsirini o'qib bering Tabariydan, o'sha yerdan ulamolardan keltirib bering. Mana shu oyat, yuqoridagi oyat islom bilan yashashligimiz dalilmi? Qani ko'rsatingchi, keltiringchi. Islom bilan yashash. Ularni orasida Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qiling deyapti, aka. Yo, uni aytdik-ku. Alloh u do'sti, masalan, namoz o'qiymiz, ro'za tutamiz, savdo qilsak halol harommi so'raymiz, ovqat yesak bu halolmi harommi deb so'raymiz. Alloh nozil qilgan narsa bilan yashash umum bu, hammaning ishi bu. Davlat bo'ladimi, bo'lmaydimi? Faqat davlat bo'lsa halol yashaymiz, davlat bo'lmasa cho'chqa yeyveramiz degan gap yo'qda. Davlat bo'lmasa ham cho'chqa yemaymiz biz. Davlat bo'lmasa ham ribo yemaymiz. Davlat bo'lmasa ham o'g'irlik qilmaymiz. Davlat bo'lmasa ham namoz o'qiymiz. Bu umum bu. Alloh nozil qilgan narsa bilan hayot kechirish umum. Siz davlat, sulton o'rnatib olishimiz kerak deb urg'u beryapsiz. Bu yerda eshitib o'tirgan odamlarni qulog'i chalachakkim tushunadigan quloq emas. Hammasi aqli hushi joyida odamlar. Shuning uchun siz aytgan gapingizga dalil keltira oladigan saviyada bo'lsangiz, eshitamiz. Unaqa saviyada bo'lmasangiz, Allohning oyatini qo'yib, shaxsiy tushunchangizni din deyotgan odam bo'lib qolasiz. Shaxsiy tushuncham emas aka, shaxsiy tushuncham emas. Keltiring. Xo'p, keltiring unda. Men bunday deb aytaman, o'zim shaxsiy tushuncham emas. Islomiy shaxsiy degan kitobda Taqvimul Nabxoniyni men olim mujtahid deb bilaman. Mana shu mujtahid olim mana shu oyatni Nabxoniyni Salaf emas u, keragi yo'q gapirishingiz. Men ergashgan odamni aytayapman, mana shu olim odam. Mana shu oyatni dalil qilyapti. Do'stim, Qodiyoniylar. Ana bu G'ulom Ahmad Qodiyoniy degan ana bu Chichqoni ham Mahdiy deydi. Ular shunaqa deb tushunsa biz ergashamizmi ularga? Yo'q, ularga qo'yib turgan ekan. Men hozir men bilan gaplashyapsiz. Sizga ham qo'yib turamiz. Taqiddin Nabohoniy, Alloh rahmat qilgan bo'lsin, olim odam bo'lmagan. Hizbiylardan boshqa hech kim uni olim demaydi. Taqiddin Nabohoniyni biz sahoba demaymiz. Kechikkan sahoba deb aytmaymiz odamni. Taqiddin Nabohoniyni men sahoba demayman. Sahoba demayman. Sahobadan keltiring menga. Biz Taqiddin Nabohoniyni din manbai demaymiz. Xo'p, yuqorida bilmasak, ahli zikrdan so'rar deydi. Men mana shu masalada ahli zikrdan so'radim. Taqiddin Nabohoniy ahli zikr ekan. Ahli zikr. Meni nazdimda. Meni nazdimda ahli zikr. Qodiyoniylarning nazdida ahli zikr. Ularni qo'yib, ularni nima aloqasi bor aka? Meni nazdimda Taqvimul Nabxoniy ahli zikr. Mana shu odam. Ulamolar nazdida. Yo, ulamolarning nazdida ahli zikr bo'lmasa shu odam. Endi ulamolar zikr deb. Ulamolar ahli zikrligida ixtilof bo'lmagan odamlarga ergashamiz. Ahli zikrligida ixtilof bo'lmagan odamlarga ergashamiz. Kim ixtilofi yo'q ahli zikrligida? Sahobalarning ahli zikrligida ixtilof yo'q. Ya'ni ularning ichida ham ijtihod maqomidagi sahobalarning ahli zikr ekanligida ixtilof yo'q. Masalan, Bilol radhiyallohu anhu'dan bir oyatni so'ralsa, unga e'tiroz bildirgan keyingi ulamolar. Nimaga? Bilol radhiyallohu anhu'ni ahli zikr deyilmaydi. Sahobalik fazilati boshimiz ustiga ahli zikr. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu gapirayotgan joyda Bilol radhiyallohu anhu'ning gapini olinmaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu gapirayotgan joyda Abu Hurayraning hattoki gapi olinmaydi. Ikkalasi bir-biriga muoriz kelib qolsa, mujtahidga ergashiladi. O'zingizga mana insof bilan oynaga mundoq tikilingda siz insof bilan diningizni kimga bog'lab olganligingizni tan oling.
siz diningizni salafga bog'lamagansiz. Siz diningizni zamondosh bir odamning shaxsiy tushunchasi bilan aytgan fikriga bog'lab olgansiz. Natija nima? Natija islom ummatiga zarardan boshqa keltirmaysiz. Unday emas aka. Hozir siz aytganingiz bilan unaqa bo'lmaydi aka. Siz aytgan bilan bo'lib qolaveradi. Yo'q, o'shaning uchun ikkalamiz gapimiz emasda, ikkalamiz gapimiz bo'lolmaydi deyapman. Ahli zikr sahobalar. Bugungi kundagi ahli zikrlar bormi? Bugungi kundagi ahli zikr ham agar sahobalardan keltirib bermasa olmaymiz. Bugungi kundagi ahli zikr hattoki 4-chi qiyosdan olayotganligini bilaman. Qur'ondan keltiring. Qani qaysi oyatni keltiryapti faqat? Qur'onda taqvim Nabuxoni men yuqorida aytgan hadis oyatni dalil qilyapti. Bu birinchi dalili. Sunnatdan dalil qiladi. Yo'q, kim keltirdi o'sha? Nabuxoni Qur'ondan keltiryapti. Xo'p, hozir sizni ovozingizni bekitamiz, chunki siz yangi din to'qiyapsiz. Taqidin Nabuxoniyni keltirgan oyatga aytgan mafhumi shariat bo'la olmaydi. Bu muttafaqun alayh bu. Kimda kim taqidi Nabuxoniyni? Yo'q, meni gapim emas, butun boshli ulamolarning gapi. Men sizga bu haqida Imom Zuhriydan dalil keltiraman, Sufyon Savriydan dalil keltiraman. Bu haqida sizga Abu Hanifadan dalil keltiraman, Abdulloh ibn Muborakdan dalil keltiraman. 3-ta asr haqida Nabuxoniyni qo'yamiz. Bunday qilaylik aka, Abror aka, bunday qilaylik unda. Faqat Nabuxoniyni ham qo'yaylik, bu dalilni ham qo'yaylik. Men siz ahli zikrimisiz? Yo'q. Mana shu savolni xalifalik davlatini tiklashlik farzmi farz emasmi? Siz mana shu savolga javob bera olasizmi? Farz emas. Farz emas. Farz emas ham. Bo'ldi, mana shu yerda o'zi gapimiz to'xtadi-da endi. Endi siz farz emas deyapsiz? Siz farz deysiz, to'g'rimi? Men Taqvim Nabuxoniyni gapi bilan farz deyman. Taqvim Nabuxoniy sizga din manbai, to'g'rimi? Din manbai emas, Qur'on sunnatdan keltirayotganligi uchun. Men Taqvim Nabuxoniy shaxsiyatiga ergashmayman. Xo'p, ergashaman. Xo'p, uni ray. Bizdan ergashmaymiz, uni rayiga ergashamiz. Ha, bo'ldi, kelamiz bir xil ekanmiz endi. Yo'q. Sizlar muammo ekansiz, men ham muammo ekanman. Sizdachi bu yerda siz Abu Hanifaga ergashyapsiz mana masalada. Men xalifalik masalasida Taqvim Nabuxoniyga ergashyapman. Nima muammo bu yerda? Muammo Taqidin Nabuxoniyni aytgan gapi ummat ichida ma'sum deb qabul qilinmagan. Ummat sizning gapingiz. Yo'q, ummatning gapi. Men sizga Imom Zuhriyning gapini keltirib berdim. Taqvim Nabuxoniyni bugungi aynan bugun Misrda turgan olimlar hammasi taqvimda o'sha davrdagi olimlar tan olganligini bilaman. Hozir ham o'sha Misr universitetida kartinkalar ilm turibdi olimlar ichida, ulamolar ichida. Bo'ldi, mana. Hozir ham bor. Xo'p, islom manbalarini sanab beringchi menga. Islomda masalan farz, vojib deb biz qabul qilishimiz kerak bo'lgan manbalar qaysi manbalar? Qur'on, sunnat, ijmo, qiyos, ushlab aytadigan bo'lsangiz. Qiyos. Xo'p. Xo'p. Qur'on qachon bizga farzni ifoda qiladi? Talab qat'iy bo'lsa, farzlikdan bog'liq qiladi. Masalan, talab kulu washrabu va la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin oyatida yenglar ichinglar deyapti. Bu yerda talab qat'iy. Yeyish ichish farzmi? Xo'p, endi buni mana shu oyatni boshqa oyat bilan qarina belgilab beradi. Boshqa narsalar. Qani o'sha qaysi? Masalan, men aytayapmanki, namoz o'qinglar deyatgan bo'lsa, mana shu oyat ham talabda namoz o'qinglar degan. Lekin yeyish-ichish hozir aytaman. Yeyish-ichish halolmi? Farzmas? Xo'p, talab qat'iyku. Kulu va shrabu. Yenglar, ichinglar. Qani qarinasi bitta? Xo'p, menda hozir bitta oyat o'zida bo'lmaydi aka, bitta talab bo'layotgan bo'lsa ham aytayapmanki, namozni o'qinglar deyotgan o'zi talab, lekin uni qarinasi belgilaydi deyapman-da. Agar qiyomatda jazosi mana shu talabni jazosi yoki mukofoti bo'lsa, mana u qat'iylikni ifodalaydi, qarina bo'lishi kerak. Kim aytdi buni? Qayerdan to'qiyapsiz bu gapni? Usul kitobni o'qiganman. Qaysi usulda? Aynan, mana bu, mana
Hazrat Şeyh'lik usul okuyan ben, her şeyden var. Ben açıp verişmem mümkün o şey. Sıkı usul fıkhtı. Namazı mısın okuladı. Yani şeyde namazı mısın okuyandı. Hazrat de kitabı da Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yüksü. Etibar veriyorsunuz. Namazı mısın? Mana shu vaziyatda shunaqa javob berishlikdan umuman xijolat qilmayapsiz. Umuman menimcha rangingiz ham qizarmayapti. Xudodan qo'rqmayapsiz. Qiyomatda shu yerda hozir shuncha odamni ichida bir narsa qilib, nima bo'lsa ham gapirib chiqib ketyapman-u, Allohning huzurida chiqolmayman-u, yo'q, unday emas. Degan narsaga. Hozir masalan boshqa qilib buryapsiz hozir. Hozir manbaga burib ketdi. Bilmagan. Yo'q, bo'lgan. Men umuman narsa bo'lishini so'rayapman sizdan. Sizdan kulu vashrob buni so'rayapman. Namoz o'qinglarga o'tib ketyapsiz. Siz qat'iy talab bo'lsa va vojib farz bo'ladi dediz. Men sizga qat'iy talabni keltirdim, qarinani qo'shdingiz. Qarina qani desam namozga o'tib ketyapsiz. Siz bu yerda qochib ketishingiz mumkin. Sizni ushlab oyoq qo'lingizni bog'lab, tilingizni, qo'lingizni gapirtira olmayman men. Alloh gapirtiradi-yu. Bilmaganingizni men bilib turibman-u. Bu yerda Qur'onni usulini bilmagan odamlar ha, gapiryapti deb ketaveradi. Men bilib turibman-u, hech yo'q. Nahotki vijdoninglar shu darajada kirlangan. Nahotki Allohdan qo'rqish yo'q, taqvoyinglar yo'q shu darajadamisizlar? Bitta partiyani himoya qilaman deb, iymoningizni garovga qo'yish shunchalik arzonmi? Allohdan qo'rqmaysizmi? Hamma ko'rib turibdi-yu, sizni xijolat bo'lishligingiz bu yerda iymoningizni taqozosi edi. Butun ummatni payg'ambarlari aytgan, uyalmasang xohlagan ishini qilaver deb. Xohlagan ishingizni qilyapsiz. Menimcha sizni manzilingiz yetib keldi. Gap juda ko'p cho'zilib ketganligi uchun sizlardan uzr so'rayman qo'shilganimga, Farruh. Mavzuni davom ettirsanglar, mayli ettiringlar, lekin bir narsani farz derkan, farzga biz Qur'ondan va qat'iy dalolat bo'lish kerak. Qat'iy dalolat degani Qur'on oyatlarida zonniy dalolatlar bor. Masalan, Alloh taolo fasolli li robbika vanhar degan. Robbingiz uchun namoz o'qing va vanhar degani nahr qiling degani. Nahr qo'lingizni. O'sha tuyani nahr qiladigan xalqumi bor. O'sha xalqumingizni oldiga qo'ying degani vanhar degani. Bitta ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi tuya so'yib qurbonlik qiling degani. Nimaga mana shu fasolli buyrug'i talab qat'iy bo'lsa-da farzga dalolat qilmaydi? Chunki bu yerda dalolati zonni ma'nosi ikki xil ma'noga ifoda qilib qolyapti. Buni bizga kim aytadi? Bu usulni ishlab chiqqan Imom Shofiy aytadi. Taqidi Nabahoniy aytadi, deyishligi bu G'ulom Ahmad Qodiyoniy aytadi, deyish bilan bir xil. Biz Taqidi Nabahoniyni musulmon deymiz, G'ulom Ahmadni musulmon emas deymiz, lekin usul o'laroq bu ikkalasi noto'g'ri narsani da'vo qilyotgan deymiz. Bir xil usulda ketayotgan odamlar deymiz. Biz Taqidi Nabahoniyni ahli zikr zamonasida, mahallasida, kimni ichidadir ahli zikr bo'lishi mumkin. Qur'onda farz, hadisda kelgan oyat hadis farz degan gapni da'voni isbotlash uchun ahli zikr deganda murojaat qilinadi. Sahobalarga murojaat qilinadi. Ularning shogirdlari 2-asr tobiiylarga murojaat qilinadi. 3-asr tabaa tobiiylarga murojaat qilinadi. Bo'ldi. O'sha asr bizga ijtihod maydonidagi eng muhim vazifalarni bajarib tashab ketgan. U vazifalarni keyingi ummat o'zidan o'zi chiqarib ola olmaydi. O'sha qiyos degan 4-chi rukun keyingi ummatni osiladigan yagona arqoni. Qur'on va sunnatga salaf ummatga chiqib kelish uchun qiyosga murojaat qiladi. Qiyosni asosiy rukunlari bilan sigaretni haromligini, viskini, gerayinni, primadolni haromligini mana shu qiyos orqali biz topa olamiz. Nimaga? Taqidi Nabahoniyni ra'yi bilan emas u. Qiyos orqali salafning fahmiga ulab berish bilan bo'ladi. Bu odamning ahvolini ko'ryapsizlar bu. Bir narsani farz deb o'ziga yuklab olgan, Alloh farz qilmagan narsani. Hatto payg'ambar alayhissalom o'zlaridan keyin kim xalifa bo'lishligini aytmay o'tib ketdilar. Farz narsani aytmay o'tib ketishi mumkinmi payg'ambar? Alloh farz qilgan narsani payg'ambar aytmay o'tib ketgan bo'lsa, demak payg'ambar vazifasini ado qilmagan degan da'vo bor. Payg'ambar ma'sum emas.
وَلَا يُؤَدِّي الْأَمَانَةَ بُبْ قَلَدِ Amanatını yani ada kımagen bub kaladı. Biz duada nima kılamız? Eddel emane deyimiz. Peygamber aleyhisselam amanatını ada kıldı deyimiz. Ahirri gece yetkazdı bizge İslam'da. İslam'da bizge ayetçi kerey bugen, amel kılıp cennetki kirişimiz kerey bugen, hamma malumatını Peygamber aleyhisselam ayetip utip gittiler. Bular halife ornatış farz diyebdi. Namaz niyem, fakat namaz mahdi yaptı. Namazı yapırsa Faruk. Roza niyem yapırsaydı, fakat roza mahdi yaptı. Zakatı yapırsaydı, fakat zakat mahdi. Ha, ne mesela halifeye abarış gerek bunlar, ahire. Ne mesela, takidine bahane iş ne kadar. Kim takidine bahane? Sahaba mı? İman olarak, mumun olarak hürmetin cahaya koyamız, Allah rahmet kısın diyemiz, ahli küfür bulup ölgen demeyemiz o adam mı? Lekin o adam mı biz merce demeyimiz de şeriatının menbeyi, beşinci menbe. Hizbilerde itibar bergen bu şeyler, mana şu balanın davası bilen beş de menbe var. Birincisi Kur'an, ikincisi sünnet, üçüncüsü icma, dördüncüsü kıyas, beşincisi takiyyidu nebahani. Onu kabul miydi ki dostlar? Peygamber aleyhisselam vefat eterkenler en ahirki kelimeleri namaz buldu. En ahirki kelimeleri. Usam ibn Abbas'tan en bazı rivayet var. Kulağımı tuttum dediler. İki de zayıfını hakkı da Allah'dan silahını korkutamayan yetim bilen ayollar, nisa dediler. Bunu bana şuna ettiler. Demek ki ondan ki bütün sahabelerde iştihat meydanı kurtarılıp gitti. Çünkü aytilmegen gapıdı bu. Aytilmegen, Resulullah taşap gitmegen gapıdı. Hazreti Ebu Bekir iştihat bilen. Ümmetin birliğini saklap kalış uçun zarureten, hatta Peygamber aleyhisselamın mübarek cesetleri defin kılınmasından kütüb oturdu, ümmet topalan bulup birbirinin kanını tökmesin deyip şu iştihatını amelge aşırıp koydu. Hazreti Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu ta'ala anhu. Vefat ederkenler Hazreti Ömer'i tayinlediler. İkinci iştihat bu. Hazreti Ömer'e suikast kılıngende, suikast, ölüm anık bugende, bu kişi Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın meslegini tellediler. Ne dediler? Ey Umar, biz gibi bir kişinin halife kılıp tayinleyin degende, Resulullah kımegen işini kımiymen degen. Farzligini Hazreti Umar bilmegen mi? Bunlar takidi nebahani bilgeneken, Hazreti Umar bilmegeneken. Kolu da turup de, ey Abdurrahman sen halifesen, ey Osman sen halifesen deseler, bu olur. Özlerden bitti aldığın Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'unu, salafı. Halafi yani onun kiyingisi, davamcısı. Ne dedi Hazreti Umar? Yo Resulullah kımagen işi kımiymen dedi. Eğer Resulullah tayyile gelirdi kılardım. Lekin ben bittesilege maslahat kılaman değil mi? Altıda adamdan bittesini tayyile var ile dedi. Ümmet Hazreti Osman'ı tayyiledi. Bu halifelik davasını yani İslam'da yok yani iştihat menbeyi bugün iştihat arkalı kip çıkken vaziyatga ko'ra İslam ümmetinin qoni to'kilishini oldini olish kerak bo'lgan hodisa uchun chiqqan masalani bular İslam'ın namazdan oldingi farzi deyapti. Alloh aytmagan narsani bular da'vo qilyapti. Va oyat keltirdisiz, Maida 49 deyapti. Maida 49 umumi. Dalolati zonli u. Alloh hukm qilgan narsa bilan yashashligimiz musulmonning e'tiqodi, hammamiz yashaymiz. Demek ki şunu ayetip durur, fakat halifelikke büyüredi. Namaz deseyiz, yok diyebdi, namaz mı asıyor? Ne mi halifelik? Hani halifelikke büyüredi bu etti? Takidin nebahani ayet geldi. Takidin nebahani ki Allah'ın salamı bulsun. Kabirde yatıptılar, Allah hesaplarını asan kılsın. Biz o kişiyi iyi geçmeyimiz. Biz o kişini masum demeyimiz. Keçikken sahaba demeyimiz. Müştehidi mutlak demeyimiz o kişinimiz. Atrafıda cüddü köp ulamalar kattık tankıt kılışken. Zilallı sahibi o kişinin hatta ki yakasına yapışken. Ne makli yapsan sana o deyken. Bütün başlığı kıyken işimizde rasva kılıp yani yengitten başlığı yapsan deyken. Tih, vadisi geçiş yapsan deyken. İtiraz kılışken onge. Mazur kurasılar. Şu mevzuda kimde saval var? Kim düşünmeyen Joy Barşut'ta kanı? İmkan verelik mi varlar ki?
Salohiddin sizga va alaykum assalom. Salohiddin siz bizni ma'zur ko'ring. Siz Taqiddin Nabahoniyni olaman deganingiz bilan pishdingiz. Taqiddin Nabahoniyni hizbiylar oladi. Hizbiylar shuni uchun adashgan. Hizbiylarning manbai Qur'on va sunnat emas, Taqiddin Nabahoniy. Shunaqa bo'lgandan keyin siz bilan gaplashish foydasi yo'q. Siz agar yo'q, Qur'on sunnat, salaf fahmi salaful umma bilan gaplashaman desangiz, unda gaplashamiz. Fahmi salaful umma turganda biz Taqiddin Nabahoniy gapini olmaymiz. Olgan odamlar 77 80 yilga yaqin faqat va faqat islom ummatiga zarar keltirdi. Nimaga? Alloh aytmagan narsani bular da'vo qilganligi uchun. Bular mitingdan boshqa narsa qilishgani yo'q. Islom ummatiga bitta madrasa u yoqda tursin, masjid qurib bergani yo'q bular. Islom ummatiga Qur'on o'qitgani yo'q. Islom ummatiga bular islomni aslini ifoda qiladigan hech narsa berishgani yo'q. O'sha kechami aytdimmi, men bugun aytdimmi? Bular o'ylab chiqilgan strategiya. Mana u avval aytgandim, hali jihod qilyapman degan Abu Salohga o'xshagan bechoralarni qo'liga qurol berib, islom mamlakatlari ichida armiyasi quvvatli bo'lgan ikkita davlatni parokanda qilgan tashkilotlar ularni qo'liga bu fikrni berib, butun dunyodagi islom ummatini parokanda qilish rejasini oldinga qo'yishgan. Boshqa narsa yo'q. Abu Salohlarning qilgan ishini natijasi nima bo'ldi? Suriya dabdala bo'ldi, Iroq dabdala bo'ldi, Libiya dabdala bo'ldi. Yaman qayerga borishi bilmay qoldi. Shularni qilgan ishi bilan. Muhammad ibn Abdul Vahhab qilgan ishi bilan nima bo'ldi? Usmoniy imperiya parchalandi, davlatlar 54 ga bo'linib ketdi. Musulmon bitta mamlakat 54 ta mamlakatga bo'lindi. Hizbiylar qilgan ish bilan nima bo'ldi? Mitingdan boshqa hech narsa qilishgani yo'q. Ummatni gul yigitlari 20 yillab umrini zindonda o'tkazdi. Shularga ergashib. Ularni ko'zi shu darajada ko'r, vijdoni shu darajada kirki, ko'rib turib ham mana shu uyalmaydi, xijolat ham qilmaydi. Gapim noto'g'ri bo'lsa aytinglar, biror aka shu yerda sal mutaassiblik qilyapsiz deylar. Men unaqa mutaassib odam emasman. Hamma Alboniyni gapirsa qamaladi deb turgan paytida Alboniy rahimahulloh deb gap boshlaganman. Musulmonni musulmon deyman. Lekin bular Taqiddin Nabahoniyni din deyapti. Abu Hanifani gaplarini uni shaxsiy fikri deyapti. Xo'p, kimda savol bor? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat. Alloh salomat qilsin. Ustoz, mana shu Taqiddin Nabahoniy shu boshlab faoliyatini boshlaganda berilgan kitobida yozilgan fatvolarda hozirgi kunga kelib ba'zi bir musulmon odobiga, musulmonni ummatga to'g'ri kelmaydigan fatvolarini yozib qoldirgan kitobini hozirgi kunga kelib davom ettirayotgan shogirdlari o'zgartirishlar kiritib, ahli sunnaga to'g'rilab kelayotganligi haqidagi ma'lumotlar qanchalik to'g'ri bu? Mana shu hizbiylarni Taqviddin Nabahoniy boshlab bergan xato fatvolarini hozirgi ergashayotganlari to'g'rilab kelayotganligi. U ochiq oydin narsa. Masalan, Alboniy nechinchi yillari odami? Alboniy o'tgan asrni ulamolaridan. Alboniyni ovozda bahsi bor hizbiylar bilan. Hizbiylarni masalan Mahmud ko'rishgan odam bilan bahs qilmaydi. Alboniy o'sha arab tilini yaxshi bilgan, arab bo'lgan, hizbiylikka murojaat qilgan odamlar bilan bahs qilgan. Ular o'sha sigaret chekish mumkinligini, xotin kishi amir bo'lishi mumkinligini, xotin kishini Imom Buxoriyda hadis keltiryapti. Mana hozir bu Salohiddin degan oyat keltirib, ma'no aytganda xohlagan gapini aytib ketyapti-yu. Buxoriyda hadis bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bay'at olganlar. O'sha bay'atda ayollardan ham olganlar. Ayollar qo'lini uzatdi, Payg'ambar alayhi salam ulardan bay'at oldi degan matn bor hadisda. Shu hadisni dalil qilib, mana payg'ambarimiz begona ayolni qo'lini ushlaganlar-ku deyapti. Alboniy aytyaptiki, o'qi matnni deyapti. Matnda ushlaganlar degan narsa yo'q deyapti. Matnda ular qo'lini uzatdi, Rasululloh ulardan bay'at oldilar. Qo'lini ushlamasdan bay'at oldilar.
qo'lni ushlashlik, begona ayolni qo'lini ushlashlik miyasiga miq qoqishlikka o'xshagan ma'noda hadislar bor. Rasululloh bu gapni gapirib o'zlari ushlamaydilar. Deb Alboniy shuni bahs qilyapti. Buni o'zbekka tarjima qilib o'zbekchada o'zbek hizbiylarga raddiya bergan ulamolarni hizbiylarda bu gap yo'q deb o'zgartirishyapti. Mana shu O'zbekistonda kim degani bor edi? Nomi hozir agar Mahmud degani bor edi. Adashmasam. Mana shu Nuri Iymon ular bilan gaplashgan. Nuri Iymon tirik guvoh. Masalan Nuri Iymonni oxirgi gaplarda men sal ranjidim, lekin mana shu gapiga javob beraman men. Shu gapini любой odam borib so'rasin. Qo'lga tushgan. O'zbekiston bo'yicha axboriy masalalar bo'yicha mas'ul bo'lgan. Iordaniyagami asosiy informatsiyani shu odam jo'latib, u yerdan paragonni bu yoqqa olib kelib, shunaqa quyurgan odam bo'lgan. Qo'lga tushgan kompyuterlar. Olib kirishib, kompyuteri kodini so'rashgan, bermagan. Kodini so'rashgan, bermagan. Oxiri bitta shart bilan beraman degan. Nima shart desa, o'sha kompyuterda degan shunaqa videolar bor. Har bitta ochib bergan kodim uchun o'sha videolardan bittadan berasizlar degan. Ko'rishga degan. Bo'pti, ochib berishgan, porno videolarini olgan. Keyin so'ragan Nuri Iymon. Nimaga bu sizlarga ya'ni muboh deysizlar bu narsalarni desa, bu asl emas, aks degan. Bahslashgan. Dalili bor ularni o'zini mana bu Salohiddin keltirayotgan usulda dalili bor. Misol keltiryapti, jinni bo'lib qolyapman deyapti Nuri Iymon. Qanaqa misol keltiryapti, qarang. Masalan deyapti. Bir najosatni deyapti, olsangiz, olmani tagiga quysangiz. U najosatdan olma o'ziga shimadida gullaydi, meva beradi. O'sha mevadan yesangiz bo'laveradimi deyapti. Ha, bo'laveradi. Nimaga? Chunki o'tda istihola bor, boshqa narsaga aylanish bor. Aslini yemayapsiz. Undan chiqayotgan aksni yeyapsizmi deyapti. Ha desa, ha video ham shunaqa deyapti. U asl emas, o'tda ana ikkita zinokor zino qilyapti. Ular o'zi javob beradi, lekin uni ko'rayotgan odam javob bermaydi deyapti. Hang mang bo'lib qoldim deydi. Jinni bo'lib qoldim deydi. Dalilni qarang. Endi shularni bekitishyapti hozir. Mana yo'q, mana yo'q. Bularda Dusi degan kitobi bor. Berkitilgan kitob. Hammaga oshkor o'qitilmagan kitob. Hizbiyni miyasini qulplab 34tacha tugun bor bularda. 34-tinchi tugunni tukkandan keyin uni qobiliyatiga qarab keyin Dusini beriladi. Dusi deyiladi. Keyin beriladi uni. Uni o'sha Dusida bor. Nimaga berkitib beriladi? Nimaga ommaga o'qitilmaydi kitob? Chunki tayyor emassizlar uni o'qishga deyiladi. Yuqoridagilar o'qiydi faqat uni. Hizbiyni eng tepasida turgan odam o'zidan bitta tepadagi odamning kimligini bilmaydi. Bilmagan odamidan paragon oladi, o'sha paragonga amal qiladi. U bilmagan odami kim? Kim u? Bilmagan odam kim? Dinini bular bilmagan odamidan olib, tagidagi odamga aytadi, o'shanga amal qilinadi. Bularni 3ta informatsiyasini aytib beraman sizga. Bular bekitadi hozir. O'zbekistonda hizbiy jamoalari boshlangan paytida erkaklarni miting qilishlikka da'vat qilishgan. Ochiq da'vatga chiqamiz, da'vatni qarang. Jahiliyat davri tugadi, jahiliyat davrida yashirin da'vat tugadi, endi ochiq da'vat qilamiz. 99-2000 yillar adashmasam, yilini yana bir isloq qilib olasizlar. Ochiq da'vatlar boshlanganda bir kunda 3000 ta odam qo'lga olingan. Bolalar, yosh yigitlar, hisqayajoni bor, shu iymonga, dinga xizmat qilyapman degan ichida anaqasi bor, zavqi bor, shariatga xilofligini bilmaydi. Sen dinga xizmat qilyapsan, sen Abdulloh ibn Mas'udsan, sen Abu Zar G'iforiysan deb ularni hayajonlantirib, qo'liga varaqa berib tarqatilgan. Varaqada hikmat bilan da'vat yo'q. Nima bor? Karim ibn Yahudi deb boshlanadigan jumlalar bor. Yo'q, yana bular nima qilgan? Hammasi uchastkavoy xonasiga, ichki ishlarga, prokuraturalarga, o'shunaqa joylariga, hokimiyatlariga olib kirib, shunda 100% tarqatishgan. Nimani ko'zlangan?
Bu siyasi tomondan ko'z, siyosiy ko'zingiz ochiq bo'lsa, bundan ko'zlangan maqsad nima? Ular aytgan o'zini yuqorisidagilarga. Nimaga buni qilamiz desa, sizlar shunaqa qilsanglar, sizlarni mabodo ommaviy 3000 ta, 5000 ta odam ko'chaga chiqib shu da'vatni varaqani tarqatsa, ularni qamalmaydi. Agar qamasa, Angliyadan, Yevropadan dini erkinlik bo'g'ilyapti degan nota keladi, O'zbekistonga bosim o'tkazadi, sizlarni qo'yib yuboradi deb ishontirishgan. O'zbekiston hukumatı paktib bosgan, bir kunda 3000 ta odam olib kirib qo'ygan, hammasini jinoiy javobgarlikka tortib olgan. Keyin ikkinchi paragon. Endi ayollarni chiqaringlar degan. Paragon beriyotgan tashqaridagi kimligini bilmaydi. Chiqaringlar ayollarni. Bu tarixiy hodisa, voqealik, ko'zingizni ochib tarixini o'rganib ko'ringlar. Nimaga ayollarni chiqaramiz desa, erkaklarni qamadi, lekin ayollarni qama olmaydi degan. Yosh bolalarni olib chiqinglar, ayollarni olib chiqinglar, ko'pchilik bo'lsin, miting bo'lsin. Biz Yevropadan, Yevropa inson huquqlari tashkilotlaridan talab qilamiz, O'zbekistonga bosim o'tkazadi, nota beradi, O'zbekistonda diniy tazyiqlar bo'lyapti deydi, qo'yib yuboradi, xizib o'zini nusratiga yaqinlashadi, bir qadam bo'ladi degan. Ayollarni olib chiqishgan ko'chaga. Ayollarning olib borib qamashgan, bitta qo'ymaysan. Shunaqa miting qilganlarni, noqonuniy miting qilganlar. Keyin o'sha anaqadan Mahmuddan so'rashgan. Uni ham oti Mahmud ekan. Ayollarni ham qamashdi-ku. Nechta qamaldi degan? 18 ming, misol uchun deylik, yoki 15 ming. Son nisbiy. Desa alhamdulillah degan. Nimaga bunaqa deyapsiz desa, O'zbekistondagi hizbiy birodarlar Hizbning butun dunyo matbuotida e'tiborga tushishligini ta'minladi degan. Bu juda katta yutuq, nusrat bu degan. Alhamdulillah, sabr qilib o'tiringlar degan. Ular qamalgan 2005-2006 yilgacha zonalardagi vaziyat ham toza to'g'ri bo'lgan. Masjidlar bo'lgan, namoz o'qilgan, hayit namozlari o'qilgan deydi. O'sha so'ranglar, zonadagi mahkumlardan ham so'ranglar. 2006 yil bo'lyapti, hizbiy jamoalarga progon kiryapti. Nima? Hech bitta rejimga amal qilmasdan teskari qarshi yuringlar, so'kinglar, haqorat qilinglar. Biz Yevropaga aytamiz, Yevropa bosim o'tkazadi, O'zbekistonda diniy tazyiq bo'lyapti deydi, sizlarni qo'yib yuboradi. Keyin ichkarida qattiq tazyiq boshlangan. Shularni deb butun islom ummati tazyiqqa tushgan. Men bu gapni avval aytgandim, aytganman. Tazyiq, zulm qilish tarafdori emasman. Lekin zulmga sabab bo'lib, butun ummatni nomidan harakat qilib, ummatga zarar keltiradiganlarni shariatda og'ir jazosi bor. Bog'i deyiladi, bo'lmasa johil deb uni qamab qo'yiladi. Shariatda, islomda. Bular o'zlarini islom deyishadi, boshqa odamlarni taqidi nabahoniyni manba deyapti. Shu odamlarni saviyasini ko'ryapsizmi? Ya'ni islomiy saviyasi o'rtachadan sal yuqoriroq bo'lgan odam Taqiddin Nabahoniyni manba deyotgan odamga qo'pol qo'yayotganda yuzga tupurib yuboradi, sen jinnimisan deydi. Qattiq olib gapiryapsan, qanaqasiga Taqiddin Nabahoniy manba bo'ladi deydi. Ular lekin shunaqa odamlar. Natija nima bo'ldi? Tuppa tuzuk 10800 ta masjid bor edi. 10800 ta 8000 tasi bekildi. Mana shularni sharofati bilan qo'shtirnoq ichidagi. Qo'shtirnoqni olib chasasak, sharofatda o'rniga kasofat deb yozasiz. Shularni kasofati bilan shunaqa bo'ldi. Bu pastda yurgan bularga samimiy ergashayotganlarni men ommatan hammasini qoralamayman. Ularda samimiylik, qurbonlik uchun asos bo'ldi xolos. Buni uni yuqorisidagi odamlar, haligi tepadagi odamning kimligini bilmayapmiz-ku. Menimcha juda katta ehtimol bilan musulmon emas o'sha eng tepadagilar. Progonni jo'natadi, progonga pastdagilar amal qiladi. Biz sahobalarning aziyatini chekyapmiz deyishadi. Islom ummatiga zarar yetkazadi. Berkitadi bular. Bunda bitta savol bor edi ustoz. Xudodan qo'rqmaydi, bandadan uyalmaydi. Bularni 99% Qur'onni ham o'qishni bilmaydi. Men sal mubolag'a qildim. Boring 95%.
olib kirilgan odamlarni 95%dan so'ralganda muallimi soniyni o'qib dinni o'rgandim. Endi boshladim degan. 95%. Bilmaydi. Keyin nimaga sizlar Qur'on o'qimaysizlar desa, Asharda shuncha odam o'qiyapti, falon joyda shuncha odam, jamiyada shuncha odam o'qiyapti, islom ummati yuksalmayapti. Bilol o'qimagan, Ammor ibn Yosir o'qimagan, sahobalarga o'zini misol keltiradi. Ya? Bilol o'qimagan, davlat quraman demagan lekin. Bilol o'qimagan, unga azon aytilgan bo'ldi, azonni aytgan bo'ldi. Tushunaldi-ga? Xo'p. Yaqin narsam domla bir xatarli gap, yomon buraligi gapirishdi-da. Ahli ilmlarimizdan, hozir O'zbekistonda ko'zga ko'ringan ahli ilmlardan hizbiy bo'lgan odam borligiga shana qilishyapti. Ismini ayta olamiz, u kishiga adaginaqa bo'ladi deyapti-da. Endi men siz bilasiz demoqchi emasman. Bundan ham bir siyosiy maqsad bormi deb qo'yibman. Yo'q, bular shunaqa-da, mana hozir o'sha gapi bilan ham ahli ilmlarni shubha ostiga qo'yish, ularni ham hadaf mo'ljalga qo'yish rejasi bor. Buni gapirayotganlarda bo'lmasligi mumkin. Shunaqa degin deb yuqoridan ularga program berganlarda shunaqa reja bor. Ularga ishonch yo'q, ularni masalan O'zbekistondagi sharoitga ko'ra prezident janoblarini birinchi siyosati islohotlar, siyosiy islohotlar, yangi O'zbekiston, erkinliklar haqida gap boshlar ekan, imomlarga juda qattiq e'tibor berdi, suyanaman sizlarga dedi. Buni mana shu narsani misol uchun sindirish uchun siyosiy o'yinlar o'ynaladi. Fazliddin o'zini imomligini suiiste'mol qilib, mihrobdan butun imomlarni nomidan chiqib olib turib, propaganda qiladi. Gapirayotgan gapi da'vosi odamlarni qulog'iga yoqadi, lekin walakin yuradu biha al-batil. Botil maqsad qilinadi unda. Hamma haqni aytgan haq bo'lavergandi edi. Hazrati Aliyni qatl qilgan odam haq ahlini imomi bo'lardi. Nuqa bo'lmaydi. Mana shu da'vosi ham bularni siyosiy o'yinga o'ynayotganini bildiradi. Ozgina ilm o'qigan odam yoshlik g'ururini chekkaga qo'yib, oynaga qarab, ya'ni salqin miya bilan, sovuq miya bilan tushunib yetgan odam hizbiyni xatosini ko'radi. Siyosat ustiga qurilganini, ilm ustiga qurilmaganligini shunda ko'radi. Ozgina o'qisa bo'ldi. Bularni o'qimaydi-ki. Bularni o'qimasdan johil turishligini ta'minlaydi. Bularga faqat kitob 34 ta tugunni tugishlik uchun qilingan. Demokratiya kufr nizomi Taqiyiddin Nabahoniyni kitoblari bo'ldi. Abdul Qodim Zallumni nazariyalar bo'ldi shu. O'shalar bilan tugun qilib qo'yiladi bo'ldi. Qasam ichiladi, oxirida qulplab qo'yiladi bo'ldi. O'sha 34 ta tugun yechilmaguncha bular zarar yetkazib boraveradi. Tuguni yechilganlar bor. Tuguni yechilib to'xtab turib, bularni ichida eng aktivlari bor. Eng aktivlari. Mingga yaqin odamni hizbiy qilganmanman. Mana shu gunohimni yuvish uchun hizbiylarga qarshi da'vatda menga imkon beringlar degan odam bilan shaxsan gaplashganman. Men bilan yonma-yon o'tirib turib, hizbiylarni tupikka tiqib tashlagan. Men hizbiyman degan, 20 yil atrofida o'tirdim degan. Men yegan kaltakni, men ko'rgan zulmni sen ko'rmagansan. Men shunaqa xizmat qilgan odamman, lekin bildimki sanlarni xiylangni, nayrangni. Sanlar mana shunaqa ko'rgan deb ochib tashlagan. Ularning ichida olimi yo'q, kecha men aytdimkan usta deganiga. Ilm ustiga qurilgan deyapsizlar. Xo'p, o'zbek zabonlaridan misol. Bir dona olim keltir. Bu savolni berar ekanman, aytishim mumkin bo'lgan bir dona olimi O'zbekistonda Hafizulloh bo'lishi mumkin. Hafizulloh Mujohidov. Sayfulloh Nosirni ukalari. Hizbiy bo'lgan, amir bo'lgan. Oxirida chiqib aytdi, men dedi, ongli ravishda ilmiy tahlillarini oqibatida Hizbut Tahrirning xato ekanligini ko'rdim va birodarlarimga ham buni nasihat qilaman, qaytinglar dedi. Uni johilga chiqarishdi, olim deb turganlarini hammaga ko'rsatishardi shuni. Mana bizni olimimiz kim bor?
falonchi kirgan ekan mot qilib qo'yibdi, pistonchi kirgan ekan kitoblarini yoddan aytib beribdi deb maqtanib yurishardi. O'sha odam 3-4 ta ahli sunna ulamolar bilan gaplashib samimiy tavba qildi. Bularning ichida ulamo yo'q. Islom amirligini ko'rsatishyapti. Ulamo emas ular, da'vatchilar ular. Ilm boshqa narsa, fiqh boshqa narsa. Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din. Hadis sharifda faqih fiqh gapirilgan. Olim, da'vatchi gapi ta'sirli deyilmagan. Dinda faqih, dinda faqih bo'lish oson emas. Dinga amal qilish oson, dinda faqih bo'lish oson emas. Va hamma faqih bo'lishi shart emas, u Allohning bergan ne'mati u. Faqih bo'lmagandan keyin, saviya o'ta sayoz bo'lgandan keyin, men dinga xizmat qilyapman deb din dushmanlarining proyektiga o'ynab beradi. Iroqni, Suriyani dabdala qilib beradi. Keyin atrofda mazlumni ko'paytirib, haqqiga duo qilmaysizlarmi deb baqir chaqir qilib, boykot deb o'tiraveradi. Tushunarlimi? Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Sizni ko'p bir yutlagan, bir sog'ingan bir haligi Jamshid degan do'stimiz bor, shuni savoli bor ekan. Jamshid, savolingizni bering. Assalomu alaykum ustoz. Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Shu mavzuga tegishli bitta savol ustoz. Bir safar mana shu xavorij sifat birodarlarni bittasi bilan suhbatlashib qolgandi, juda bir johilona shaklda takfir bergandi va men ham bir jahl ustida aytgandimki, sen tushunayotgan islomdan men bariman degandim. Endi bu degani ahli sunna val jamoani da'vo qilayotgan islom emas, aynan ular tushunayotgan islomdan men aytayapman. Bu gapda xatar bormi yoki yo'qmi ustoz, shuni umumiy tushuntirib bersangiz. Bir necha bor bo'ldi-da shuna holat. Tushunarli. Bunga o'xshagan narsalarda albatta xatar bor. Xatar nima desa, diyonat yuzasidan xatar bor. Men islomdan bariman degan jumla insonni, ya'ni iymondan chiqaradi. Lekin sizlar tushunayotgan islomdan bariman deyish bu endi shubhatga kiradi. Hazrati Umardan tavotiran bizga kelgan asar bor. U kishi aytadilarki, idraul hudud bi shubhat deydi. Ya'ni shubha topiladigan, shubhalar bor joyda hadlarni joriy qilmanglar deganlar. Had degani ya'ni bir odamni kufrga e'lon qilish, dindan chiqdi deb e'lon qilish, murtad deyish kabi narsalarga had joriy qilinadi. O'sha hadlarni shubha bo'lsa e'lon qilmanglar, ya'ni ijro qilmanglar deganlar. Sizning gapingizda shubha bor endi. Shubhaki, sen tushungan islomdan deyapsiz-da. Lekin ahli zikr, Qur'on va hadisni mafhumiga ilmiy asosda, ya'ni voqif bo'lmaganligingiz uchun u tushungan islom agar islom bo'ladigan bo'lsa, diyonat yuzasidan iymoningizga ta'sir qiladi. Lekin siz tushungan islom aslida unaqa islomni aslini ifoda qilmaydigan bo'lsa, unda ham sizni diyonatan sizga zarar degan. Lekin bu shubha bo'lganligi uchun sizni kofir deb bo'lmaydi. Dindan chiqdi mana shu gapi bilan deb bo'lmaydi. Lekin bunaqa gaplarga johil ya'ni jaholat yuzasidan kirib ketmaslik kerak deydi. Takfir masalasi shuning uchun juda ham nozik. Takfir masalasi bu har tomonlama taftish qilinadigan masala. Oddiy masalan O'zbekistonda jinoiy bir faoliyat bo'lsa, uni tergov qilinadi, tergov jarayonlari tugagandan keyin sudga chiqariladi, sud uni oylar mobaynida taftish qiladi. Ikir-chikirgacha to'xtamay o'rganadi. Qattan olgan shuni. Islom huquqidan olgan. Uchta odamni guvoh qilib otib yuboravermaydi Stalinni yo'li bilan. Stalin qo'ygan troyka usuli bilan qilmaydi unaqa narsani. Nimaga? Sud shubha bo'lsa, o'sha shubhani oydinlatish kerak. Qoziyotda shunaqa bo'lgan. Sizning gapingiz bilan bir kishi sizni mahkamaga bersa, sizga aytadiki, bunaqa oxirida. Bunaqa islom bilan, iymon bilan qasam ichilmaydi. Bunaqa narsa qilmagin, deb sizga nasihat qiladi.
lekin sizni kofir demaydi, chunki shubha bor edi. Men uni tushungan, siz aytasiz-da oxiri. Men ular tushungan tushunchani islom deb bilmayman, deyishingiz mumkin. Ha, demak sen islomni emas, boshqa narsani aytibsan. Lekin bu gapni gapirma. U aytayotgan narsa islom bo'lsa-chi, deb sizga nasihat qiladi. Tushunarlimi? Alloh razı olsun ustoz. U odam ham haligi o'zimiz tanigan axiy degan bolalar edi. Farox, savol bormidi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Mavzuga aloqadorida hozirgi hizbiylarda, yoki bo'lmasam shu dor masalasini ko'tarorgan odamlarda bu ahli sunna deb senlar o'zingni tutib gapirasan, lekin siyosiy masalada ahli sunna bir chekiga chiqib o'tiradi degan bir e'tirozlar. Как будто biz bu mavzuda gaplashsak, bizni sekularga o'xshatib, bo'lmasam senlar demokratsiya deb turib shunaqa ta'na toshlar otiladi. Aslida biz ahli sunna val jamoada islomni tomonlari umuman siyosatga aralashmaydi degan narsani misol gapirmaymiz-a, bunaqa tushunchada emasmiz. Siyosiy masalada ahli ilmlar qaysi pozitsiyada hozirgi kunda dunyo miqyosida? Xo'p, hozirgi kundagi pozitsiya ham yuqorida aytdik. Salaf ummatning fahmi bilan ijro qilinadi. Masalan, deylik, bir hadis to'g'risida avvalroq bahs qildinglar. Hizbiylar ko'tarib keladi o'shani. Imom Buxoriyda, Imom Muslimda kelgan, Imom Abu Dovudda ham kelgan. Hazrati Ibn Umardan qilingan rivoyat. Menimcha Ibn Abbosdan ham kelgan bu. Ya'ni amrga itoat qilish kerakligi haqida payg'ambar alayhisalom buyurib, amrga itoat qilishlikka buyurgandan keyin kimning bo'ynida bay'at bog'ichi bo'lmasa, o'lsa jaholat o'limi bilan mata mitatan jahiliya deganlar. Jahiliyat o'limi bilan o'libdi deganlar. Ha? Shu hadisni bu Imom Navoviy Fathul Muslim sharhida, Ibn Hajar Asqaloniy Fathul Boriyda sharhlagan, bu anaqa ham kelgan, Avnul Ma'budda ham bor. Sharhlarni ulamolar keltirgan. Talab birinchi kelyapti. Demak, mavjud, xalifa mavjud, sulton mavjud, amir mavjud, ishboshi bor vaziyatda unga qarshi chiqilmaydi. Nimaga? U bilan birga yonma-yon turiladi. Chegaralarda askar qo'ysa, askarga borib xizmat qilinadi. O'sha ummatni bosh-boshdoqlik sababli qoni to'kilishini oldini oladi shu. O'g'rilar birovni uyiga kirib turib o'g'irlik qila olmay qoladi. Haqqingizni boshqa odam tortib ola olmaydi, chunki sud mahkamalar bor, borib uni jazolanadi. Islom ummati mana shu odamga ergashishligi natijasida tinchlik, birdamlik va diniga amal qilish fursatini topsa, ergash vojib bo'ladi, deydi. Endi xalifaga bayat qilinadi, deyapti-da bular mana shu hadisni olib. Mutawatir hadis bor, Hazrati Abu Bakr Siddiqdan qilingan rivoyat. O'sha ijtihod masalasida ansorlardan, Qurayshdan nomzodlar chiqqanda Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu al-xilofatu min Quraysh deganlar. Shu hadisni aytganlar. Xilofat Qurayshdan bo'ladi deganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mendan keyin xilofat 30 yil deganlar. Undan keyin podshohlik deganlar. Yuqoridagi hadis bo'yicha Muoviya radhiyallohu anhu jahiliyat o'limi bilan o'lganmi? Yuqoridagi hadisga ko'ra Harun ar-Rashid jahiliyat o'limida o'lganmi? Yuqoridagi hadisga ko'ra Usmoniy xilofati hammasi jahiliyat o'limidagi odamlarmi ular? Birortasini xalifalik deyilmaydi. Ya'ni tabarrukan xalifa deyilaveradi. Xalifatul muslimin deydi. Lekin aslida Hajjoj zolim Abdulmalik ibn Marvon tomonda turib Zubayr ibn Abdulloh ibn Zubayrga qarshi jang qilgan, Abdulloh ibn Zubayrni qatl qilgan. Haqiqiy xalifa da'vosida Abdulloh ibn Zubayr haqli bo'lgan. Lekin uni qatl qilgan.
Nimaga biz Hajjojni bu darajada zulmini e'tirof qilar ekanmiz, kofir demaymiz. Bu hadisni islom ummati xiziblardan yaxshi tushungan. Mavjud vaziyatga, mana hozirgi kunda biz O'zbekistondagi ishboshilarni xalifa demaymiz. Diniy liderlarimiz demaymiz. U dunyoviy ishlarimizda ishboshlar deymiz. Ularga itoat islom ummatini birligiga xizmat qiladigan bo'lsa vojib bo'ladi. Diniy masalalarda kimga ergashamiz desa, ulamolarga ergashamiz. Walau ruddu ila rasuli va ila ulil ilmi la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu degan. Qur'onda oyat turibdi. Agar ular rasulga shu ishni qaytarganlarida edi, rasulni oldiga olib kelganlarida edi, ya'ni bir masalani tarqatavermasdan, gapiravermasdan, Taqiyiddin Nabahoniy bizni imomimiz deb ko'chaga chiqib olib, islom ummatining nomidan gapiravermasdan payg'ambarga olib kelganlarida edi. Xo'p, payg'ambar o'tib ketdilar. Yoki ulul ilmga, ilm egalariga olib borganlarida edi. Ular mana shu ilm asosida istinbot qilishardi. Masalaning mohiyatini yechib berishardi. Demak, din masalalarida imomlarga ergashamiz. Sanadi bor ulamolarga ergashamiz. Taqiyiddin Nabahoniy bilan uzib qo'ymaymiz. 1400 yilgacha Taqiyiddin Nabahoniy tug'ilguncha ulamo musulmon ummatiga nima bo'ladi unda? Nima bo'ladi? Ular Taqiyiddin Nabahoniy bilmagan, ya'ni ochib bergan narsani bilmay o'lgan bo'ladimi? Ular hammasi jahiliyat o'libida o'lgan bo'ladimi? Mana shunga ko'ra, mavjud jamiyatlar qaysi sistemada boshqarilishidan qat'iy nazar. Ya'ni biz dunyoviy boshqaruvda, demokratik jamiyatda yasharkanmiz, demokratiyani din emas deymiz. Dunyoviy boshqarish, boshqaruv deymiz. To'g'rimi? Ha. Masalan, armiyada xizmat qilsangiz, sizni stroyda turg'izadi. Stroyda turishlik to'g'risida na hadis bor? Ya'ni bitta kapitanni qilib stroysa deyishligi, o'nga qara, chapga qara deyish yo'q. Qur'onda ham yo'q, hadisda ham yo'q. Bunga ergashamizmi? Ha, ergashasiz. Nimaga? O'shanda harbiy strategiya ya'ni qo'l keladi. Demak, bu gaplardan kelib chiqadiki, bugungi kunda ahli sunna ulamolar bil ittifoq aytadi. Demokratik jamiyatlarda, dunyo ishlarida shariat qaytarmagan umumning manfaatiga masolihul mursala tashab qo'yilgan manfaatlar sifatida qoldirilgan mavzularga amal qilinadi. Jamoaviy amal qilinadi. Amal qilmasangiz, siz sababli boshqa jamiyatlarga zarar yetkazilgan bo'lsa, siz gunohkor bo'lasiz. Masalan, Ibn Taymiya Mazolimul Mashoraka degan kitobi bor. Ya'ni mushtarak mazolimlar, mushtarak soliqlar degan. Bir qishloqda masalan 10 mingta odam bo'lsa, har bittasiga 10 so'mdan soliq solinsa, Qur'onda yo'q, hadisda yo'q. Zolim ularga soliq solyapti, 10 so'mdan berasan, majburlab oladi. 10 mingtani 10 so'mdan 100 ming bo'ladi. 100 mingni olish kerak shu. Majbur oladi, nima qilib bo'lsa ham. Tovuqni ham tortib olib bo'lsa oladi. Shunda shu qishloq egalaridan kimdir mana shu 10 so'mni bermaslik uchun tanish bilish qilsa gunohkor bo'ladi. Nimaga? Buni 10 so'mni boshqa odam bo'yniga yuklanadi. Shariat bu, usul bu. Tushunarlimi? Savolingizga javob berdimmi yo qolib ketdimmi qatidadir? Rahmat. Savol shu edi o'zi. Xo'p. Ma'qul. Oxirgi savolga imkon beraylik. Kimda savol bor menda? Shu mavzuda. Ha, bering. Kim? Shu mavzuda savol degan profilni ochdim. Gapiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Qoraqalpog'istonda hozir hali maktab nimasini gapirib o'tdi.
yani nomahramla aralashib o'tirish maktabda. Joiz mi, joiz emasmi? Agar joiz bo'lmasa, qanday yechim qilsa bo'ladi? Uni shar'iy yo'l. Xo'p, aralash o'g'il bola qiz bola aralash o'qishligi shar'iy tomondan nojoiz deyapti-da bu. To'g'ri, erkak ayollarni bir jamoada aralashib ketishligi shar'iy tomondan bir muammosi bor. Buni yechimini qilaman deb umuman ta'limni to'xtatib qo'yish, unga bolta urish muammosi bo'lsa, usulda qoida bor. Ad-dararu la yuzalu bi mislihi degan. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketkazilmaydi degan. Masalan, bitta maktab ochishdi, xususiy maktab. O'g'il bolalarni alohida qilib, qiz bolalarni alohida qilishdi. Ozgina o'tgandan keyin litsenziyasi bekor bo'ldi. O'qish ham bo'lgani yo'q, to'xtadi. Nima qiladi desa, o'zini har bitta fard, shaxsni o'zini o'zi ehtiyot qilish mas'uliyati bilan ta'lim oladi. Ta'lim oladi. Butun jamiyatni, ya'ni bitta zararni daf qilaman deb katta boshqa zararni kelib qolishligini oldini oladi. Tushunarlimi? Masalan, bunga o'xshagan misollar juda ko'p. O'zi zarar jamiyatda 100% islom ahkomlarini qoyim qilishlik imkoniyati yo'q. Hazrat Umar davrlaridan buyog'ini ko'p misol keltirganman men. O'sha Xulafoi Roshidin al-Mahdiyin davrida imkoniyati bo'lmagan. U bitta misolni keltiraman desangiz, tirnoq ostidan kir qidirish bo'ladi, boshqa narsalarga zarar sarayon qilib ketib qoladi. O'shaning uchun musulmon odam juda zirak bo'lish kerak, zararni oldini olish uchun qo'ldan kelgan barcha chora-tadbirlarni ko'rish kerak. Keyin foyda o'z-o'zidan kelaveradi. Zararni oldini olmasangiz, topgan foydangiz ham keyin zararga qo'shilib ketib qoladi. Shaxsiy tashabbus bo'lish kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. Bechali ahamiyat masalasida o'zini nima desa bo'ladi? Singiz bilan nima qizingizmi bir nomahram o'tirsa bo'lib, maktabda hali hayajonliklar bo'ladi-ku, shunga uni majburlamaydi hozir. Yo'q, maktablarda majburlamaydi. Majburlamaydi. Bitta sinfda o'qitishi mumkin, qiz bola bilan qiz bola, o'g'il bola bilan o'g'il bola o'tiradi, majburlamaydi. Ko'p joylarda unaqa yo'q. U hamiyat masalasi albatta musulmon odam bunga ehtiyot chorasini ko'radi. O'sha shaxsiy fardiy masala deyapman-ku. O'qituvchi bilan gaplashsangiz, o'sha alohida o'tkazishlik, ya'ni aralash qilib o'tkazib qo'ymaslikni iltimos qilinsa, muammo yo'q uni. Unaqa narsa bo'lmaydi. Endi mana shu masalani ko'tarib olib, ta'limni oldini olish kerak desa, shuni qo'zg'aydida ta'limga nuqta qo'yishadi. U endi kattaroq zarar. Bu degani u aniga rozi bo'lsin degani emas. Men ko'p gapirganman, savol bergan do'stlarimizdan uzr so'raymanda. Masalan, IT texnologiya bo'yicha INHA'da suhbat qildim men, juda ko'pchilik o'tiribdi. Islom asoslarini, ummatni xizmati uchun qilinadigan xizmatlarni zimmaga olish, sizlar juda katta hozir imkoniyatga egasizlar, mahkam o'qinglar, bu millatga kelajakda juda katta xizmat qilasizlar. Gapirdim, hamma tushunarli, oxirida xursand bo'ldik ko'pchilik. Bittasi qo'l ko'tarib aytyapti. Bizda dedi, universitet soqol qo'ydirmayapti. Shunga nima deysiz deydi. Haligi boraga qarab turdimda. Soqol qo'yish sunnat, farosat vojib dedim. Bizda islomiy saviya niku ma'lum endi. Siyosiy saviyani ham biroz o'stirish kerak. Berilgan savol haqida Qur'oni Karim nima deydi? La tas'al an ashiya in tubdalakum tasu'hum deydi. Hamma narsani so'ravermagin, agar senga javobi kelsa qiyin bo'lib qoladi deydi. Ha, zaruriy narsalarga o'sha ya'ni bir kishini axloqini, iymoni, e'tiqodini faqat maktab, faqat ustoz, faqat o'qituvchi bermaydi. Oila ham bunga mas'ul.
Bütün boshli jamiyatga hammamiz mas'ulmiz. Harakat qilishimiz kerak. Sekin asta biz o'ylagan o'sha narsalarni hammasi isloh bo'ladi. Tushunaldiga? Rahmat, qorata Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Xo'p. Ming bor uzr birodarlar. Sizlarni vaqtingizni oldim. Agar aytayotgan gaplarimizda to'g'rilik bo'lsa, Allohdan, xato nuqsonlarimiz nafsimizdan, shaytondan, Alloh taolo xatolarimizni afv qilsin. Ahli sunnaning chizig'idan chiqib ketmasligimizga tavfiq bersin. Najot ahli sunna kiymasi birodarlar. Taqiddin Nabahoniyni kiymasiga mingan odam ana shu kiymada kiymayam emas u. Bir tomoni teshik qayiq u. Cho'kadi ular. G'ulom Ahmad Qodiyoniyga minib olganlar allaqachon hojatxonaga tushib ketib bo'lgan ular. U bitta shayx, masalan biz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni ustoz deb bilamiz, lekin u kishini diniy manba deb bilmaymiz. U uzot o'zi ham aytgan, biz manba emasmiz degan, biz ham degan sizlarga salafni fahmini aytib beramiz, o'shanga ergashamiz degan. Mazhab o'shaning uchun muhim. Bu Faruq savol berganda sizlar siyosiy masalalarda mazhabdan mazhab chekiga otib qo'yasizlar degan gap. Hammasi ilzom bu. Ilzom degani biz aytmagan gapni sen aytyapsan, shunaqa ma'noda aytyapsan deb bizga qilingan tuhmat ular. Mahmud bilan bo'lgan bahsimizda dor masalasida mana Abu Hanifadan o'qib beraman. O'zbekiston dorul kufur dedi. O'qi dedim. O'qidi. Abu Hanifa o'sha Mabsutda Zohir rivoyatini sharhlagan Imom Sarahsiyni kitobida bor. U aytganki, 3 narsa bilan Dorul Islom Dorul Kufrga aylanadi degan. O'zi Dorul Islom bo'lgan yer hech qachon Dorul Kufrga aylanmaydi. Musulmonlar fath qilgan yer qiyomatgacha musulmonlarning yeri bo'ladi. Masalan, Andalusiya musulmonlarining yeri. Hozir oldirib qo'yganmiz, u bizniki, qaytib olishimiz kerak uni. Siyonistlar turgan joy musulmonlarning yeri. O'tti Dorul Kufr deya olmaymiz biz, uni qaytib olishimiz kerak. SSR butun O'rta Osiyoni bosib oldi. Ateizm burchaklarini qildi, xudo yo'q dedi. Masjidlarni buzdi, madrasalarni molxonaga aylantirdi. Lekin Dorul Islom deb turdik biz. Bu bizning yerimiz dedik. Vaqti keldi, mustaqil bo'ldik, mana musulmonlar yana yerlarini oldi, masjidlarini ochdi, madrasalarni yana qaytadan faoliyatini qo'ydi joyiga. O'qiyapti. 3 shart bilan Dorul Islom Dorul Kufrga aylanadi. Ha, 1 shart. Turklarni yeriga qo'shib olgan bo'lish kerak. O'sha paytda turk atrof deyilgan kofirlarga nisbatan aytilgan. Musulmon bo'lmagan kofirlar musulmonlarning yerini o'zini yeriga qo'shib olgan bo'lish kerak. Masalan, O'zbekiston degan mamlakat bo'lmaslik kerak. O'zbekistonning o'rniga O'zbekistonning nomini Ukraina, Rossiya deb qo'yish kerak. 1 shart. He, 2 shart. Islom ahkomlari mag'lub bo'lish kerak, shirk ahkomlari g'olib bo'lish kerak degan. 2 shart. Uni ham o'qiyapti. Endi matnni chalatim chakki o'qiyapti. Atrofdagilar uncha arabchani bilmaydi, u og'ziga kelgan gapni gapiryapti. Fe'ldan keyin jar o'qiyapti, jardan keyin nasb o'qiyapti. Lekin yonida bir 5 odam unga o'rgatib turibdi, shuni aytyapti. Xo'p, nima ikkinchisi? Kufr hukmi g'olib bo'lish kerak. O'zbekiston demak, Rossiya, Moskva deyilmaydi. Xo'p, nima deyiladi? O'zbekiston musulmonlarni yurti. Nomi turibdimi? Turibdi. Chegaramiz bormi? Bor. Xo'p. Ikkinchisi, shirk ahkomlari g'olib bo'lish kerak. Bizda shirk ahkomlari g'olibmi? Desa, yo'q. Ishoq namozingizni o'qiyapsiz, azonlar aytilyapti. Islom ahkomlari g'olib bizda. 95% musulmon O'zbekistonda. Va bu musulmonlarni diniy vojibalarini amalga oshirishlikka 100% imkoniyat bor. Hech kim namoz o'qiganingizga ta'zik qilmaysiz. Demokratiya kufrku deydi. Yo, sen demokratiyani din degan uchun shunaqa deyapsan. Demokratiyani men svetofor deyman. Xo'p, uchinchisi desa, uchinchisini o'qiyapti. Wala amana ولا آمن مؤمن بإيمانه ولا زمي
bi amanihi yoki bi amanihi al-awwal deb kelgan adashmasam. Biror dona mu'min iymoni bilan omonda bo'lmasligi kerak. O'zbekchadan tushunamiz-a? O'zbekcha gapiryapman men. Ya'ni arabchani o'zbekchaga tarjima qilib beryapman, aqlingizni ishlating. Biror dona mu'min, men mu'minman deyishligi oqibatida omonda bo'lmaslik kerak. Uni o'ldiriladi yoki qamaladi. Men mu'minman desa, obor qamadi deyiladi. Wala zimmiyun bi amanatihi, ya'ni uni unga berilgan omonlik bilan zimmi ham omonda bo'lmaslik kerak. Mana deyapti. Mana shu bilan deyap dori kufur. Qani dori kufur? Mu'minlar omonda emas O'zbekistonda deydi. Nimaga? Yani? Soqolni qiryapti-ku deydi. Mana sizga ahvol. Vaholanki Abu Hanifaning gapi bilan O'zbekiston dori islom. Musulmonlar fath qilgan, chegaramiz o'zimizniki, musulmon mu'min iymoni bilan omonda. Va islom ahkomlarining aksariyati 100% emas, aksariyati amalda. Demak, ilmni takroridan zerikmasligimiz kerak ekan birodarlar. Shu gaplarni ko'p qaytarganmiz. Endi ozgina ijtimoiy tarmoqdan tanaffus olsak, yana shu gaplar qaytadan ko'tarilyapti. Ilm shuning uchun birodarlar bizga dunyo qadr qiymatidan ustun turadi. Ilm bor joyda ahli bid'atga nafas yetishmaydi, bo'g'iladi ular. Ilm ko'tarilgan joyga bid'at kirib keladi. Ya'ni maydon bo'shlikni xohlamaydi. Shuning uchun do'stlar, takror va takror shu ilmiy asoslarni aytib turishimiz kerak. Bular yana qayta qo'zg'alaveradi. Bularda aqliy salohiyat yo'q. 34 ta miyada tugun bor. U tugunni yechilmaguncha bular o'zini islom deb o'ylayveradi. Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Shunarligiga barchalarga Allohning rahmati, najoti bo'lsin. Yana yaxshi kunlarda diydorlashguncha sizlarni Allohga omonat qilamiz. Haqqimizga duo qilinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.